Hurmatli mijozlar, siz uchun ajoyib yangi дом lar, birinchi qavatda bir xona kvartira ijara chiqdi. Narxi 1 million 800 lokatsiyasi Raycenter Abbosiyevdek. Xullas, benimizga kirib qo'shganmiz. Yangi дом, аккуратный insonni qo'yiladi. Oshxonamizda chiroyli oshxona mebeli qo'yilgan. Двухконтурный котёл imiz, холодильник imiz. Xullas, fayzli joyimizda fayzli insonlarni taklif qilamiz. Санузел imiz, душевой berimizda yo'qdan vanna, раковина, unitazimiz bor, kafellarimiz ham bor ekan masalan. Endigi navbatga kelsak, berimizda mehmonxonasi yotar turar. Bir kvartirani olgan inson joy sotib olib ketdi. 3 yil bo'ldi o'zlarimiz qo'yamiz. Nozimiz ekan. Olgan odam meni fayzni har kim ishi omadi yetdi. Резко joy olib sotadilar. Narxini yana bilsizdan 1 million 800 so'm. Холодильник, televizori, yana shkaf vazifasini bajarib turibdi. Har joy normal. Bir oila ajoyib. Abbosiyevdagi hammamiz bilamiz Raycenterdagi 99 074 46 41 или 91 425 06 06 aloqa chiqasiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling.